Xorazm viloyati hududiy qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi nazorat inspeksiyasi tomonidan ayni kunlarda ko'p kvartirali va uy-joy fondidan texnik foydalanish qoidalariga rioya etilishi, seysmik mustahkamligi va zilzila bardoshligini monitoring qilish borasida bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Xorazm viloyatidagi 1959 ta ko'p kvartirali uy-joyning tayanch va to'siq konstruksiyalariga zarar yetkazish, yerto'lalarini o'zboshimchalik bilan egallab olish, ko'p qavatli uyning tutash hududiga noqonuniy qurilmalar o'rnatish kabi holatlar reyd tadbirlari davomida aniqlanib kelinmoqda. 2026-yil mart oyi yakuniga qadar 201 ta holatda ko'p qavatli uylarda huquqbuzarliklar aniqlanib, barchasiga bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatma berish ta'minlandi. 56 ta fuqaro ixtiyor ravishda huquqbuzarlik oqibatini bartaraf qildi va javobgarlikdan ozod qilindi. Jami 74 ta mulkdorga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 159-tegishli qismlariga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va ta'sir choralari qo'llanildi. Ixtiyoriy bartaraf qilish bo'yicha ogohlantirish xatlari chiqarildi. Ixtiyoriy bartaraf qilmagan taqdirda majburiy bartaraf qilinish yuzasidan sudlarga da'vo arizalar kiritilishi ta'minlanadi. Ko'p qavatli uylarning uzoq yillar davomida aholiga xizmat qilishi albatta namunali boshqaruvga bog'liq. Buning uchun prezident qarori va farmonlari asosida tizim yildan yilga takomillashmoqda. Bugungi kunda Xorazm viloyatida 2000 ga yaqin ko'p kvartirali uylar mavjud. Ularga 40 ta boshqaruv servis kompaniyalari xizmat ko'rsatib kelyapti. Joriy yilning birinchi choragi davomida 10 ga yaqin boshqaruv servis kompaniyalarida boshqaruv qoidalariga rioya etilmaganligi holatlari aniqlandi va mas'ullarga tegishli tartibda 20 million so'mga yaqin miqdordagi ma'muriy jarimalar qo'llanilgan. Ko'p qavatli uylar haqida gap ketganda seysmik xavfsizlik masalasiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Har bir uy pasport bino.uz platformasiga kiritilib, ularning holati doimiy monitoring qilib boriladi. Vizual o'rganishlar natijasida instrumental texnik tekshiruv talab qilingan uylar qurilish sinov laboratoriyasi xodimlari tomonidan tekshiriladi. Masalan, mana bu uy-joylar 1953-yilda, ya'ni bundan 70 yil oldin barpo etilgan, o'zining ekspluatatsiya davrini o'tab bo'lgan hisoblanadi. Endilikda laboratoriya natijalariga, ya'ni xulosasiga ko'ra, ushbu uylar renovatsiya dasturiga tushiriladi va bular o'rnida yangidan zamonaviy uy-joylar barpo etiladi. Xullas, tizimda amalga oshirilayotgan ishlar ko'p qavatli uylarning texnik holatini yaxshilash va uzoq muddat xizmat qilishini ta'minlashga qaratilgan.